Xitoydan Qozog'iston Respublikasi orqali mamlakatimizga import tovarlarini tashish bilan shug'ullanuvchi tovlamachilar faoliyatiga chek qo'yildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu jinoiy guruh Toshkent viloyatida joylashgan yallama chegara bojxona postidan o'tishida bojxona rasmiylashtiruvini tezlashtirishni bahona qilib, ulardan tovlamachilik yo'li bilan pul undirib kelgan. Dastlabki surishtiruv harakatlari davomida mazkur jinoiy guruh soxta hujjatlar yordamida tovar moddiy boyliklar importi bilan ham shug'ullanganligi aniqlangan. Bu haqda batafsil ma'lumot olish maqsadida Davlat bojxona qo'mitasi bilan 2021-22 yanvar kuni Davlat bojxona qo'mitasi rasmiy veb-saytida 1.8 milliard so'mlik imtiyozlarni noqonuniy qo'lga kiritmoqchi bo'lgan qonunbuzarlar fosh qilingani yuzasidan xabar berilgan edi. Qonunbuzarlar aslida siqilgan gazda harakatlanuvchi ikkita hov rusumli yuk avtotransport vositalarini hujjatlarda dizel yonilg'isida harakatlanuvchi yuk avtomashinasi sifatida ko'rsatib, bojxona to'lovlaridan 1.8 milliard so'mlik imtiyozlarni qo'lga kiritishga urinishgan. O'tkazilgan tergov harakatlari davomida ushbu qonunbuzar shaxslarning ish joylari ko'zdan kechirilganda, tovarlarning soxta yo'llik kuzatuv hujjatlarini tayyorlashda foydalaniladigan kompyuter texnikalari hamda qo'shni davlat idoralariga tegishli bo'lgan 21 ta muhr va shtamplar hamda juda ko'p miqdordagi naqd xorijiy valyutalar borligi aniqlandi. Jinoiy guruh a'zolariga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, ularning 2 nafar yetakchisiga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda esa tergov harakatlari davom etmoqda.